Agar uyingizda divan kreslo yo ugolokingiz bo'lmasa, bu videoni o'tkazib yuborasiz. Sababi bugungi ko'radigan narsamiz divan kreslo va ugolok uchun mana shunday Leon neobichniy chexolimiz kelgan. Mana shuni bitta ochib ko'rsataman. Oh my god! Wow! Va albatta narxini ham video davomida aytib ketaman. Bu chexolimizda olsangiz borki, uyingizda ugolok bo'ladimi, divan kreslo bilan farqi yo'q. Hammasiga tushib ketaverasiz. Aldaysan Sardor. Sababini hozir bilasizlar, qanday bunaqa bo'lishini. Chunki bu chexolimiz mana shunday 3 kusok bo'ladi. Buni ko'rishlaring mumkin. Mana bu kusogidan, ya'ni mana bunaqa bo'lagidan ikkita bo'ladi. Razmeri normalniy razmerda chiqadi buni. Mana bu esa katta uzun razmeri. Ugolok bo'lsa yonma-yon solib, bir-biriga qo'shib ishlatishlaring mumkin. Bo'lakli divan kreslo bo'ladigan bo'lsa, mana bu ikkita katta kreslosiga, keyin ikkita divaniga boyaga kichkina ko'rsatgan bo'lagimiz bo'ladi. Texnika mo'jizasini ko'rganman-ku. Lekin bunaqasini Mana ko'rishlaring mumkin. Materiali juda zo'r. Umuman o'zida dog' ushlamaydi. Bitta stirelkaga tashlaysiz, yap-yangidek bo'ladi. Okay. Bilaman, ustida nevaralaringiz o'ynaydi, kuladi. Ko'p ehtimol bilan dog' bo'lish ehtimoli ko'proq ugolok divan kreslodan. Buni bizni do'konimizdan 550 ming demayman sizlarga, 500 minggacha sotganmiz. Vaqt kesalimi 480 mingga ham qilib bergan joyimiz bo'lgan. Tamash qilig'ing menga yoqmaydi bilasan. Endilikda skitkada 450 mingdan kelib tanlab olishlaring mumkin. Og'a siz zo'risiz. Sizdan zo'ri yo'q, og'a. Albatta bizga obuna bo'lib qo'ying. Shu videoga like bosing, o'zingizga kerak bo'lmasa, kimga chexol kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha odam ko'rish ehtimoli balandroq bo'ladi. Albatta tanishlaringizga bu videoni jo'natib qo'ying.